Qizaloqni zudlik bilan chet elga davolashga olib borish kerak. Bizada esa buni iloji yo'q. Lekin vaqtinglar juda kam. O'rtoq, kelishimdan maqsad bir qizcha bor. Judayam shirin. Faqat ko'zlari ko'r bo'lib qolyapti. Shu qizchani operatsiya qilishimiz kerak. O'zbekistonda iloji yo'q ekan. Shunga chet elga olib borishimiz kerak. Shunga san olding kelgan edim. Shu qizchaga ozgina ehson qila olasanmi deb. Menga qara, san ham ehsonchi bo'lib ketding a? Ha, gap yo'q. Nechi foizga ishlayapsan? 50 ga 50mi? Yo'q, o'rtoq. Hammasiga san ham qayerdan sadaqa qilish bilasan. Biza kasallarni puliga tegmaymiz. Bilasan, o'rtoq, bizani "Права olamiz" degan ekspress kursimiz bor. Shu yerdan pul topamiz. O'zim ham ehsonga pul ajratgan edim. Shunchaki ozgina mablag' yetmagan edi. Shuncha oldin kelgan edim, o'rtoq. Alo. Ha, aka, ikkinchi etajdaman. O'ng qo'lingizdagi xonada. Kiravering, aka, hop. Ha, gap yo'q, gap yo'q. Menga qara, o'rtoq. Mana bu, xo'sh, 500 ming pul. Faqat bitta shartim bor. Ana Instagramda mana shu akamiz ehson qildilar deb bitta отметка qilib yuborasan, xo'p? Reklama deb bu marketing, tushunasan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, aka? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Abdu, bir minutga mumkinmi? Yo'q, gapiravering, begona emas. Qizalog'imizni operatsiyasiga pul. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart, aka? Bu ataganimiz haqida hech kim bilmay qo'ya qolsin. Xo'p bo'ladi, aka. Yana biror nima kerak bo'lsa, aytavering tortinmasdan. Qizimiz tezroq operatsiyaga olib borib olib keling. Bizga qancha tezroq tuzalsa, bizga shu muhim. Alloh rozi bo'lsin, aka. Charchamang. Aka, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat, aka. O'rtoq, ehsonga yetarli mablag' yig'ildi. Bular endi shart emas. Men esa sani reklama qilib beraman. Aziz kuzatuvchilar, bizni aziz do'stimiz, biznesmen, tadbirkorimiz, inshaalloh juda ham bir saxiy ehsonchi akamiz. Faqat bitta shartim bor. Bu ataganimiz haqida hech kim bilmay qo'ya qolsin. Alo. Nima onasi? 5 yillik sabrimizni hosilini oldik. Siz yaqinda ota bo'lasiz. Ha, keyin biror joyga ehson qilib yuboring. O'z.